Hammaga assalomu alaykum. Men Oyjamonman. Hozir mana soatimiz уже 5 bo'yapti. 5 ga ozgina qoldi. 2-marta ichiladigan 2-mahalla ichyapman. Ertalab uyg'ongan paytda 7-6 orasida ichaman 2 mg. Endi hozir kechkisini sizlar bilan birga ichmoqchiman. Qaynamagan suv bizda 5 litrli hamma joyda sotiladi. Обязательно qaynamagan bo'lishi kerak. Xona temperaturasida bo'lishi kerak. Mana bu yoqqa jumon quyib oldim. Balzam bizda именно suvga aralashtirilgan balzam sovuq bo'lmasligi kerak. O'shaning uchun buni ozgina ilitib yuboraman. Haliyam bu sovuq uncha sovuq emas, xona temperaturasida, lekin yana ham iliqroq, chunki balzamni men sovuq joyga qo'yaman. O'shaning uchun ozgina ilitib yuboraman. Mana balzam, suvimiz isidi. Endi bunga balzamni aralashtirsak bo'ladi. Chunki men aytmoqchi bo'lganim, men balzamni yozda xolodilnikda saqlashni maslahat beraman. O'zi shunaqa qilish kerak. Qancha sovuq joyda saqlasanglar, shuncha ko'p muddatga yetadi. Aqshda men uni balkonga qo'yaman. O'sha sababli hozir prem muzdek. Bu hali ochilmagani. Mana ochilib ichayotgani, ichida shpritslarni solib qo'yganman. Mana уже ozgina qoldi. Hozir ochamiz. Endi buni narsaga qo'yish kerak, чтобы ko'rinish uchun. Mana bizda ozgina qoldi. Sizlar agar bilsanglar qopqoqga quyib ham o'lchashinglar mumkin, lekin men hammasi aniq, точно gram-grami bilan bo'lsin deb shpritsda o'lchayman. Boshini olib tashlaymiz. Oldin safar men videoda ko'rsatgan paytda yangi shprits ochdim. Boshini olib tashlanglar deb aytishni umuman unutib ketaman, esimdan chiqib ketibdi. Biz balzamga hech qachon temir narsa aralashtira olmaymiz, bo'lmaydi, chunki buni ichidagi vitaminlar juda ham ko'p va ular temir bilan reaksiyaga kirib ketishi mumkin. Bilamiz-da, bularning hammasi zarar. Iloji boricha mahsulot to'liq to'g'ri ichishga harakat qilishimiz kerak, чтобы 100% foyda olish uchun. Men уже 2 mg chiqqanman. Mana 2 ozgina ko'p bo'lib ketdi, hozir olib tashlaymiz. Keyin mana suvimizga aralashtiramiz. Hech qanaqa qilib chayqash ham hojati yo'q, chunki bu o'zi aralashib ketadi hammasi. Hozir men suv rangini ko'rsataman. Bunaqa ozgina moviy tusda bo'ladi. Keyin ichib yuboramiz. Yarim soat, ну, желательно 1 soatcha. Agar umuman bo'lmay ketsa, qonlar ochib ketsa yarim soat, lekin chidashga harakat qilinglar. O'shandan keyin ovqat ichamiz, hech narsa yemaymiz. Ichgan paytda tili tagida ko'proq ushlab turishga harakat qilinglar, chunki bizning tilimiz tagida hujayralarga to'g'ridan-to'g'ri yetib boradigan tomirlar joylashgan. Ko'pchilik o'zi bularni men doktorlardan eshitdim. Tili tagiga shunchaki 2 mg qo'yib ham ichishar ekan. Lekin men davleniyasi bor, yoshi katta odamlarga uni tavsiya qilmayman. Siz уже organizmni o'rgatib, уже полностью dozaga chiqqandan keyin o'shani qilib qilishingiz mumkin. Men 1-2 marta unaqa ham ichib ko'rdim, bunaqa ham, lekin menga suv bilan aralashtirgani menimcha yaxshi deb o'ylayman. Unda ichamiz. Qolmadi, ichib tashladim. Rahmat videoni ko'rganingiz uchun. Hech kim kasal bo'lmasin. Allohim hamma kasallarga shifo bersin.